Assalamu alaikum. Mijn naam is Hilole. Ik ben een mentale arithmetica fan van Dars Beraman. Mentale arithmetica is een heel belangrijk punt. Het is een heel belangrijk punt. En ik ben hier in de school van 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 Birinchi bo'lib salbiy tarafi qanaqa? Sizning farzandingizni bizni o'quv markazimizga kelib, bir oy davomida mana shu xitoy shotini o'rgangunicha ozgincha qiynalishlari mumkin, ya'ni ozgincha qiyinchilik bo'ladi albatta. Qachonki oddiy matematikadan bizning farqimiz mana shu shot yordamida ishlaymiz va sonlarimiz ham oddiy matematikadan juda ham katta farq qiladi. Ya'ni oddiy matematikada bolajonlarni miyalar ishlasa, ya'ni miyalarni ishlatib qiynasalar, bizni fanimizda bolajonlarni qo'llari, ya'ni barmoqlar ishlaydi. Buni hisobiga barmoqlarimiz qanday? Mana bunda ishlaydi. Buni hisobiga farzandlaringizni barmoqlarda qon aylanishi ham yaxshilanadi, sezgi oshadi va farzandlarimiz, ya'ni o'quvchilarimiz o'zlari bilmagan holda mukammal xotira egasiga aylanib boradilar. Mana bizning xitoy shotimiz bo'ladi. Buning tarixiy ismi Saraban bo'lib, hozirgi zamonaviy nomlanishi Abakus bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, shu shot yordamida biz bolajonlarimizni o'qitamiz va dars beramiz. Kelajakda shu shotlar yordamida bolajonlarimiz katta-katta sonlar, masalan, 4 xonali, 3 xonali, 2 xonali sonlarni bemalol xayolda ishlashlari mumkin bo'ladi. Bizning Target Education kompaniyamiz Moskva shahrining eng yirik kompaniyalaridan biri bo'lmuş Abakus Center ru bilan hamkorlikda ish olib boradi. Ya'ni bu degani sizning farzandingizning jahon musobaqalarida ishtirok etish imkoniyatlari juda ham yuqori degani. Ko'p gapirgandan ko'ra men sizga bir marta mana natijani o'zlarini ko'rsatmoqchiman. Bu o'quvchimning kelganlariga mana 4 oy bo'ldi. 4 oylik natijani men sizlarga namoyish qilmoqchiman. Qani ketdik Umarbek. Qo'limizni ko'targan holda 55, 11, 11, 22, ayrim 33, qo'shing 22, ayrim 33, qo'shing 44, ayrim 66. Javobingiz 33 to'g'ri. 99, ayramiz 66, ayramiz 22, qo'shamiz 11, qo'shamiz 11, ayramiz 33, qo'shamiz 44. Javobimiz 44. Ketdik keyingisi 77, ayrim 22, qo'shing 11, qo'shing 11, ayrim 55, qo'shing 22. Javobimiz 44. To'g'ri. Mana ko'rib turganingizdek, bolamiz siz hattoki kalkulyatoringizni olib, qo'lingizga olib sonlarni yozib bo'lmasingizdan noq bolamiz ishlab bo'ldilar. Shuning uchun mental arifmetikasiga albatta farzandlaringizni olib kelishingizni tavsiya qilaman.